Assalomu alaykum, kanal kuzatuvchilari. Bugun kefirdan vafli qilamiz. Buning uchun 2 ta tuxum, 250 gram kefir kerak bo'ladi. 100 gram shakar, 50 gram o'simlik yog'i. Bularni mikser qilib olamiz, hammasini bitta massa hosil bo'lguncha hammasini aralashtirib olamiz. Keyin 1 choy qoshiq razrixlitr ozgina chani soda 140 gram un soldim. Bu xamasni bo'lguncha mikser qilamiz hammasini. Yaxshilab mikser qilib olamiz. Vaflar pishirgichimizni qizdirib olib, xamirlarimizni quyib chiqamiz. Kanalimda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Keyingi videolarim sizlar uchun foydali bo'ladi. Mana yashil yonsa qizgani, qizib turgani bo'ladi. Shu yashil manda 3 marta yonib o'chdi. Ko'proq vaqtda pisharkan. Har bitta yonib o'chganida qarab turdim. O'zimga yoqqan chiroyli svet chiqquncha 3 marta yonib o'chguncha kutdim. 6-7 minut atrofida pisharkan. Har bitta yonib o'chganda qarab turasizlar. Like va kommentariyalar yozinglar. Savollaringizga javob beraman. Videomiz sizga yoqqan bo'lsa, like bosib qo'yishni unutmanglar. Tayyorlab ko'ringlar. Tayyorlaganingizdan keyin qanaqa chiqqanini kommentariyalarda yozib qoldiringlar. Hammasini shunaqa qilib pishirib chiqamiz. Menda shu retsept bo'yicha 10 ta vafli chiqdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Tayyorlab ko'ringlar.